Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Bugungi darsga tayyormisiz? Navbatdagi ona tili darslarimizni boshlaymiz. Darsligingiz va daftaringizni olib, ekranga yaqinroq kelib, o'rnashib, o'tirib oling. Aziz o'quvchilar, biz siz bilan o'tilgan darslarimizda matnlar bo'yicha ishlagan edik. Keling, bugun biz siz bilan ish qog'ozlari ustida ishlaymiz. Daftaringizga mavzuni alohida qilib belgilab qo'ying. Aziz o'quvchilar, o'tgan mavzu takrori bugunning poydevori. Bugungi darsimiz shiori shundan iborat. Chunki siz ish qog'ozlari mavzusini 6-sinfda, 7-sinfda ko'rib chiqqansiz. Bir necha turlarini yozishga harakat qilgansiz. Keling, biz ish qog'ozlari turlarini, yangilarini siz bilan yana o'rganishga harakat qilamiz. Demak, belgilab oling. Ma'lumot, axborot, hujjatlari. Quyidagilar kiradi: ariza, bayonnoma, dalolatnoma, ishonchnoma, ma'lumotnoma. Yozib oldingizmi? Yana davom etamiz. Tavsifnoma, e'lon, tavsiyanoma, taklifnoma, tarjimai hol, tushuntirish xati, hisobot. Ushbu ish qog'ozlari kundalik hayotimiz uchun, ish yuzasidan qilinadigan murojaatlar uchun juda muhim hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, kishi o'z fikrini aniq va ravon ifodalashi uchun tildagi uslublardan xabardor bo'lish kerak. Kundalik hayotda biz siz bilan so'zlashuv uslubidan foydalanamiz. Lekin ish qog'ozlarini yuritishda rasmiy ish yuritish tilini ham bilish juda ham zarur hisoblanadi. Kishi qaysi lavozimda, qaysi ishda ishlashidan qat'iy nazar, yoki bo'lmasa, ma'lum bir davlat ishida ishlamasa ham ishchi bo'ladimi, dehqon bo'ladimi, oddiy xizmatchi bo'ladimi, albatta ma'lum bir ish qog'ozlaridan foydalanadi yoki ma'lum bir ish qog'ozlari yuzasidan murojaatlar qilishga majbur bo'ladi. Xuddi shu o'rinda ish qog'ozlarining ahamiyati, ularning yozilish tartibini bilish ahamiyatli hisoblanadi. Davlat tili haqidagi qonunda, aziz bolajonlar, o'zak moddalari, ya'ni 8-14 moddalarida ish yuritishning tilga aloqador jihatlari qoidalashtirilgan. Ya'ni 13 moddada ko'rsatilishicha, fuqarolik holatini qayd etuvchi hujjatlar, shaxsning kim ekanligini va uning huquqlarini tasdiqlovchi hujjatlar davlat tilida rasmiylashtiriladi. Ya'ni ona tilimizda yoziladi va imlo xatolarisiz bayon qilinishi shart hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, keling, biz siz bilan ish qog'ozlaridan eng muhim hujjat hisoblanmish ariza bilan tanishib chiqamiz. Ariza biror iltimos, so'rov bilan muayyan rasmiy shaxs yoki idoraga yozma murojaat ariza hisoblanadi. Ariza so'zi iltimos, murojaat degan ma'noni ifodalaydi. Ariza ish qog'ozlari ichida eng ko'p tarqalgan hujjat turi sirasiga kiradi. Ariza matni o'zining doimiy qolipiga ega hisoblanadi. Undagi gapning oxirgi kesimi so'rayman, iltimos qilaman kabi tarzida yoziladi. Ariza matnining kesimiga albatta har doim e'tiborli bo'lish kerak hisoblanadi. Arizani zaruriy qismlari mavjud. Marhamat qilib daftaringizga belgilab olishga harakat qiling. Ariza yo'llangan muassasaning yoki mansabdor shaxsning nomi ko'rsatilgan bo'lishi shart. Ariza yozuvchining turar joyi, vazifasi, ismi,
ota ismi va familiyasi ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Hujjatning nomi, ya'ni ariza qismi qog'ozning o'rtasiga katta harflar bilan yozilishgan bo'lishi shart. Asosiy matn, taklif, iltimos, shikoyatlar xatosiz yozilgan bo'lishi kerak. Yana belgilab oling. Arizaga ilova qilinadigan hujjatlar agar zarur bo'lsa, ilova tarzida taqdim etilishi kerak. Ariza yozuvchining imzosi, ismi va ota ismining bosh harflari familiyasi berilgan bo'lishi shart. Ariza yozilgan vaqt, ya'ni yil, kun, oy ko'rsatilgan bo'lishi shart. Aziz o'quvchilar, belgilab oldingizmi? Demak, rasmiy ish qog'ozlarida mumkin va mumkin bo'lmagan holatlarni sanab o'tamiz. Demak, nimalar mumkin? Matnni tuzishda turg'unlashgan, qoliplashgan so'z birikmalaridan foydalanish mumkin. Qoliplashgan sintaktik tuzilmalarda, ya'ni tayinlansin, ozod qilinsin kabi birikmalardan foydalanish mumkin. Shakli qolip zaruriy qismlardan foydalanish mumkin. Mumkin emas, kichraytirish, erkalash qo'shimchalarini olgan so'zlardan, ya'ni bu ism familiyalarda namoyon bo'lishi mumkin. Ko'tarinki tantaravor bachkana dag'al so'zlardan, ya'ni badiy uslubdan foydalanish mumkin emas. Shevaga oid so'zlardan foydalanish mumkin emas. Chegaralangan so'zlardan, badiy tasvir vositalaridan foydalanish mumkin emas. Chunki ish qog'ozlari rasmiy uslubda olib borilishi shart. Aziz o'quvchilar, darsligingizda ma'lumotnoma matni berilgan. Keling endi ma'lumotnoma matnida nimalarga e'tibor qaratish kerakligini birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, ma'lumotnoma matnida ma'lumotnoma beruvchi tashkilotning nomi ko'rsatilgan bo'lishi shart. Ma'lumotnomaning tartib raqami va berilgan sanasi ko'rsatilgan bo'lishi shart. Hujjat turi, ya'ni ma'lumotnoma deb yozilgan bo'lishi shart. Ma'lumotnoma berilayotgan shaxsning ismi, otasining ismi ko'rsatilgan bo'lishi shart. Ma'lumotnoma maqsadi, ya'ni matn chiroyli tarzda ko'rsatilgan bo'lishi shart, ya'ni qisqa va lo'nda tarzda. Rahbarning imzosi bo'lishi shart. Demak, eng oxirgi qismida muhr bilan tasdiqlanadi. Belgilab oldingizmi? Aziz o'quvchilar, darsligingizga e'tibor qaratsangiz, darslikda taklifnoma matni berilgan. Keling, hozir biz taklifnoma matni bilan tanishamiz. O'quvchilar, bugungi kunda taklifnomaning bir necha xil turlari mavjud va ularning dizayni, ya'ni ko'rinishlari ham juda ham ommalashgan va keng tarqalgan. Lekin bizga hozir taklifnoma matni kerak. Taklifnoma matnida xatolikka yo'l qo'ymaslik, uni to'g'ri tashkil qilish, to'g'ri yozishga alohida e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Taklifnoma matni ham qisqa va lo'nda tarzida berilishi shart. Taklifnoma albatta katta harflar bilan qog'ozning o'rtasida berilishi. Taklifnoma berilgan shaxs, tashkilot, korxona nomlari albatta katta harflar bilan berilgan bo'lishi shart. Murojaat qilayotganda gapning oxiriga undov belgisi qo'yilgan bo'lishi shart. Albatta matnda xatoliklarga yo'l qo'yilmasligi kerak. Bundan tashqari taklifnomada kun, oy va vaqtgacha to'g'ri tarzda berilgan bo'lishi shart. Hattoki taklif qilinayotgan joy to'g'ridan to'g'ri belgilab berilgan bo'lishi shart. Aziz o'quvchilar, endi biz siz bilan ish qog'ozlaridan tushuntirish xatiga to'xtalib o'tamiz.
tushuntirish xatida e'tibor berilishi kerak bo'lgan narsa manzil, ya'ni kimga va kimdan berilayotganligi. Ushbu joyda siz e'tibor qaratadigan bitta narsa kimdan, ya'ni to'ldiruvchining izohlanishi. Siz Rustamovadan kimdan so'ziga e'tibor qarating. Ushbu birikmani o'rnida tomonidan, nomidan so'zini ishlatishingiz mumkin emas. Faqat kimdan berilayotganligini aytib o'tishingiz kerak bo'ladi. Tushuntirish xati esa qog'ozning o'rta qismiga yoziladi. Demak, matn beriladi. Matn ham albatta bexato berilishi kerak bo'ladi. Demak, matn darsligingizda berilgan, albatta yil, kun va oygacha to'liq ko'rsatilgan bo'lishi shart, aniqlik kiritilgan bo'lishi kerak. Albatta, ilova ham ba'zi holatlarda kiritilib o'tilishi mumkin. Albatta, tushuntirish xati oxirida imzo va ism, familiya va yil, kun va oy ko'rsatilgan bo'lishi shart. Aziz o'quvchilar, bugun biz siz bilan ish qog'ozlarining ba'zi turlari bilan tanishib chiqdik. Demak, uyga vazifani mustaqil bajarish uchun topshiriqni daftaringizga belgilab oling. Kitobingizda 210-chi topshiriq berilgan. Qayerda ta'lim olishingiz haqida ma'lumotnoma matni tayyorlang. Aziz o'quvchilar, ma'lumotnoma matnini qisqa, londa tarzda chiroyli husnixat bilan daftaringizga yozing. Shuning bilan bugungi ona tili darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ona tili darslarimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Bugun siz bilan geometriya darsida Faris teoremasiga oid masalalar yechish bilan shug'ullanamiz. Keling, avval Faris teoremasi boshlashimizdan avval Faris haqida tarixiy ma'lumotga ega bo'lsak. Miletlik Faris, Yunon faylasufi. Antik faylasa va fanning ilk namoyandasi. Milet maktabiga asos solgan. Miletlik Falis o'z zamonasidagi 7 donishmandlardan biri bo'lgan. Diametr aylanani teng 2 ga bo'lishini birinchi bo'lib fanga kiritgan va isbotlab bergan. Falis falakiyotshunoslik bilan ham shug'ullanib, quyosh tutilishini oldindan aytib bergan va geometriya fanining rivojida katta hissa qo'shgan olimlardan hisoblanadi. Siz bilan bugun Falisning teoremasini o'rganamiz. Demak, Falis teoremasi. Agar burchak tomonlarini kesuvchi parallel to'g'ri chiziqlar uning bir tomonidan teng kesmalar ajratsa, ular ikkinchi tomonidan ham teng kesmalar ajratadi. Ana endi buni siz bilan chizmada ko'rib chiqamiz. Mana burchak.
O burchak. Uning tomonlarini A va B bilan belgilab oldik. Va bu burchakni paralel to'g'ri chiziqlar bilan kesdik. Bu paralel to'g'ri chiziqlar, demak, A tomonidan A1, A2, A3 kesmalarga ajralib va B tomonidan B1, B2, B3 kesmalarga ajraldi. Va teoremaning asl ma'nosi, demak, bir tomonidan teng kesmalar ajratsa, mana ikkinchi tomonidan ham xuddi shunday teng kesmalarga ajralar ekan. Endi bu isbot qilishimiz kerak bo'lgan teorema bo'lgani uchun buni albatta biz isbotini ko'rib chiqishimiz kerak. Demak, mana chizma. Berilgan O burchakning bir tomonida A nurda, ya'ni o'zaro teng A1, A2, A2, A3 kesmalar joylashgan. Va uning oxirlari A1, A2, A3 orqali ikkinchi tomoni B nurni B1, B2, B3 nuqtalarida kesishuvchi o'zaro paralel bo'lgan, ya'ni A1, B1, A2, B2, A3, B3 to'g'ri chiziqlarining paralelligi berilgan. Isbot qilishimiz kerak nimani? Isbot qilishimiz kerak B1, B2 va B2, B3 kesmalarining o'zaro tengligini, ya'ni shartga ko'ra A1, A2, A2, A3 teng bo'lsa, u holatda B1, B2, B2, B3 ham teng ekanligini isbot qilishimiz kerak. Demak, isbotni boshlaymiz. Buning uchun B2 nuqtadan A nurga paralel CD to'g'ri chiziq o'tkazamiz. E'tibor bering chizmaga. Mana B2 nuqtamiz. B2 nuqtadan, demak, A to'g'ri chiziqqa paralel CD to'g'ri chiziqni o'tkazamiz. O'tkazib oldik va mos ravishda C va D nuqtalarida kesishdi. Kesish natijasida A1, A2, B2, C paralelogram va A2, A3, D, B2 paralelogramlar hosil bo'ldi. Bu nima uchun paralelogram? Ahamiyat bering. Demak, paralel to'g'ri chiziqlar uning bir tomoni va shartimizda berilgan A1, A2, A2, A3lar ham, demak, C, B2, B2, D ga paralel qilib o'tkazganimiz uchun bular paralelogram ko'rinishiga keldi. Shartga ko'ra A1, A2, A2, A3lar teng hamda paralelogramning qarama-qarshi tomonlari teng deb ta'rif berilgandan keyin A1, A2imiz C, B2 ga, A2, A3imiz B2, D ga teng bo'ladi. Va bundan kelib chiqadi bizda mana ikkita uchburchak. B1, C, B2, B2, B3 va D uchburchaklar hosil bo'ldi. Uchburchaklar tengligining alomati bor bizda. Ya'ni birinchi va ikkinchi burchaklarimiz teng. Nima uchun? Chunki bular vertikal burchaklar. Burchak 3 bilan burchak 4 ham teng. Chunki bular almashinuvchi burchaklar. Va uchburchaklar tengligidan biz uchburchak B1, B2, C va uchburchak B3, B2, D lar tengligi kelib chiqadi. Uchburchaklar teng bo'lgandan keyin o'zaro uning barcha tomonlari ham teng. Ya'ni B1, B2imiz teng ekan B2, B3 ga. Shunday qilib, agar A1, A2, A2, A3 lar teng bo'lsa, o'z navbatida B1, B2 ham B2, B3 ga o'zaro mos ravishda teng bo'lar ekan. Bu bilan biz berilgan teoremani isbotlab oldik. Endi sizga shu o'rinda bitta eslatma. Falis teoremasi shartida burchak o'rniga to'g'ri chiziqlarni ham olishimiz mumkin. Ya'ni bu teorema to'g'ri chiziqlarni paralel to'g'ri chiziqlar bilan kesganda uning bir tomonidan teng kesmalar ajratsa, ikkinchi tomonida ham teng kesmalar ajratadi
degan xulosaga kela olamiz. Endi bu teoremani masalalarda qanday qilib qo'llashni siz bilan keling o'rganib chiqaylik. Demak, masalalar yechish. Bizga berilgan mana A burchak. Chizmaga ahamiyat beramiz. A burchak AB va BD. A, B va BD kesmalar. Ikkalasi ham 17 sm'dan. Va BC va DE'lar paralelligi shartida ko'rsatilgan. BC to'g'ri chiziq va DE to'g'ri chizig'imiz parallel ekan. Bu holatda CE'ning uzunligi ham berilgan 15 bo'lsa, AC kesmani uzunligini topishimiz kerak. Qani? Buni qanday topamiz? Demak, buni topish uchun A uchidan BC va DE paralel to'g'ri chiziqlarga 3-chi paralel to'g'ri chizig'ini o'tkazamiz. Va biz siz bilan yuqorida o'rganib chiqqan Fallis teoremasini bemalol qo'llab olsak bo'ladi. Fallis teoremasiga ko'ra, shu chiziqlar hosil qiluvchi kesmalar bir to'g'ri chiziqda teng bo'lsa, ikkinchisida ham teng bo'ladi. Shunday ekan, demak, A, B imiz 17 sm, B, D imiz 17 bo'lsa, C, E 15, A, C kesmamiz ham 15 sm'ga teng bo'ladi. Ya'ni Fallis teoremasini qo'llagan holatda biz A, C ning 15 ga teng ekanligini ko'rsatdik. Masala tushunarli bo'ldimi? Masala tushunarli bo'lgan bo'lsa, ana endi keyingi masalaga o'tamiz. Bu masalamiz diqqatingizni ancha jamlashingizga yordam beradi. Xo'p, masala sharti bilan tanishtirib o'taman. ABC uch burchakning BC tomoni 4 ta teng kesmaga bo'linib, bo'linish nuqtalari orqali uzunligi 22 sm'ga teng bo'lgan AB tomonga parallel ravishda to'g'ri chiziqlar o'tkazilgan. Shu to'g'ri chiziqlarning uch burchak uchida qolgan kesmalar uzunliklarini toping. Masalaning sharti salgina murakkabroq ko'rinsa-da, lekin hozir chizmada buni osongina ilg'ab olishingiz mumkin. Demak, bizga berilgan ABC uch burchak. ABC uch burchakda etilgan BB1, B1, B2, B2, B3 va B3, BC lar teng. Qani buni chizmada biz belgilab olamiz. Ya'ni AB ga parallel to'g'ri chiziqlarni shartiga ko'ra mana o'tkazib oldik va belgilash kiritamiz. Mana B1, B2, B3 bizda shartida berilgan. Demak, B, B1, B1, B2, B2, B3, B3, B3 BC lar teng kesmalar. AB ning uzunligi, mana bu AB kesmaning uzunligi 22 sm ekan. Shartga asosan mana bu to'g'ri chiziqlarimiz parallel, ya'ni B1 C3, B2 C2, B3 C1 lar AB to'g'ri chizig'imizga parallelligi kelib chiqdi. Endi AB tomondan ham parallel to'g'ri chiziqlar o'tkazamiz AC tomonga va ularni mos ravishda A1, A2, A3 deb belgilab oldik. Topish kerak. Demak, chizmani chizib oldik, berilishini yozdik va biz topishimiz kerak B1 C3. Demak, B1 C3 mana bu kesmani uzunligini, B2 C2 kesmani uzunligini va B3 C1 kesmani uzunliklarini topishimiz kerak. Uning uchun demak biz nima qilishimiz kerak? Chizmamizni qayta chizib oldik. Endi ahamiyat bering. Shartda berilgan A A1 teng A1 A2 mana bu kesmalarimiz ham teng bo'lgani uchun, ya'ni 4 ta bo'lakka bo'lingani uchun buni bitta bo'lagini uzunligini topib olishimiz kerak. Ya'ni umumiy uzunligimiz 22 sm bo'lgandan keyin uni 4 ga bo'lsak 5.5 hosil bo'ladi. Endi A A1 A A1 teng ekan C1 C1 B3 ga mana. Chunki mana bu A A1 B3 C1 imiz paralleligram. Paralleligramning qarama-qarshi tomonlari parallel va teng bo'lgani uchun bundan kelib chiqadi
C1, B3'imiz 5,5, yani 5,5 santimetre. Keyin AA2 chizmaga qarang. AA2 teng bo'ladi C2 B2 ga. Mana AA2 teng bo'ladi C2 B2 ga. Biz endi nazar tashlaymiz AA2 B2 C2 paralleligram ga. Demak, bu AA1 ning ikkilanganiga teng. Mana xuddi shundan 2 barobari olingan. Xuddi yuqoridagi 5,5 ni 2 marta orttirsak, C2 B2 ning uzunligi kelib chiqadi va bu bizda 11 santimetrimiz kelib chiqdi. Va o'z navbatida 3-chisi. AA3 teng ekan C3 B1 ga. Mana C3 B1 ga eng katta kesmaning uzunligini topib olishimiz kerak. Bunda biz A3, B1, C3 paralleligramga diqqatimizni jamlaymiz. Demak, bu paralleligramning tomonlari teng bo'lgandan keyin 3 marta orttiramiz AA1 ning qiymatini. Ya'ni 5,5 ni 3 ga ko'paytirsak, 16,5 santimetr bo'ladi. Va natija biz izlagan, qidirgan C1, B3 kesmaning uzunligi 5,5 santimetr, C2, B2 kesmaning uzunligi 11 santimetr va C3, B1 kesmaning uzunligi 16,5 santimetr. Demak, masalada biz Fallis teoremasini tatbiq qildik. Endi siz mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni oling. Darslikning 25-betidagi 5-7 masalalarni aynan Fallis teoremasini qo'llab ishlab ko'rasiz va ustozingizga yuborasiz. Darvoqe, aziz o'quvchilar, qo'lingizni sovunlab yuvishni unutmang. Gigiyena qoidalariga rioya qiling. Sizning sog'lig'ingiz biz uchun zarur. Shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr. Mening ko'nglimni har dam og'ritib parvoyi qilmaysan. Sen ey bedard naylay kim ko'ngil dardini bilmaysan. Ne bilgay sen mening dardu g'amim har soat u har dam ki husnu surukligidin oyu yil ey oy. Bilmaysan Vafo maktubi birla g'amza o'qin hech yozmaysan Jafo rasmiyu javroyini hargiz yominmaysan Qotilma ishq eli holin chubilmassen manga ey shayx Ne bilgaysen ki hargiz bu jamoatga qotilmaysan Bo'lib tur ishqing ichra garchi xastek jinsi boburning Bale ne foyda kim xascha chog'liq ko'zga ilmaysan Hello, dear pupils. How are you? Are you feeling okay? Nice to see you again. Have you taken your books and notebooks? If so, we can start. Salom, qadrli o'quvchilar. Agar bugungi darsimizga tayyor bo'lgan bo'lsangiz, boshlaymiz. Today's our lesson is Lesson 5. One day I'll stage a play. So, open your books to page 84. Kitobingizni 84-betini ochib oling.
So, dear pupils, you have matched the halves of the words. As an assignment. Aziz o'quvchilar, sizga vazifa sifatida mashq berilgan edi. Siz bu birinchi mashqda berilgan so'z qismlarini bir-biriga moslagan holatda to'g'ri so'zlarni hosil qilishingiz kerak edi. Have you done? Great, let's check. Agar bajargan bo'lsangiz, keling tekshirib olamiz. First. Audience. Demak, bu tomoshabinlar. Next. Festival. Okay. Tragedy. Трагедия. Next. Lighting. As lighting technician. Demak, bu so'zimiz o'sha chiroq ustasidan olingan. Lighting. Next. Play. Playwright. Dramaturg. Next. Booth. Okay. Kiosk. Yoki qo'g'irchoq o'ynatuvchilarning do'konchasi. Next. Responsive. Demak, kuyunchak. So, we have checked with you. Okay, let's start today's our main topic. Keling, demak, bugun darsimizning asosiy qismini boshlasak. Look at exercise 2A. Ikkinchi amashqiga diqqatingizni qarating. Read and answer the questions. Berilgan savollarga javob bering. What is theater? Teatr nima? Have you ever thought about theater? Teatr haqida hech ham o'ylab ko'rganmisiz? Okay. Next. Why has it lasted so long? Nima uchun bu, ya'ni teatr anchadan buyon davom etib kelyapti? Next. What does it mean to us? U bizga nimani anglatadi? Okay. Is there something special to itself that it offers us? Unda bizga taqdim qiladigan biror bir alohida bir xususiyati mavjudmi? Okay, those questions were given by John Priestley. Okay, look at exercise 2B. Ikkinchi B mashqiga qarang aziz o'quvchilar. You are going to read, listen and choose the best summary. Demak, berilgan ikkinchi B mashqida berilgan xulosalarni o'qiymiz hamda matnga eng mos keladiganini tanlashimiz kerak. Buning uchun siz matnni o'qiysiz hamda tinglaysiz. Let's read the summary first. Keling, dastlab berilgan xulosalarni o'qib olsak. The first summary. The ancient art of theater can help people to understand the world and themselves better. Demak, qadimiy teatr san'ati odamlarga dunyoni va o'zlarini yaxshiroq tushunishlariga yordam beradi. Next. Theater often offers us something special which other forms of entertainment do not do because they produce things for a mass audience. Teatr bizga o'ziga xos bir narsani taqdim etadi va bu boshqa turdagi san'at asarlarida uchramaydi. Chunki ular butun bir auditoriya uchun alohida tayyorlashadi. Ya'ni spektakllarni, jonli spektakllarni tayyorlaydi. Okay. The third one. Uchinchisi, xulosamizning, theater has given birth to other kinds of entertainment. But theater is special because in a play we see real people. We feel close to them and recognize our own problems, joys and sorrows. Teatr bu boshqa turdagi bizni vaqtimizni chog' o'tkazish uchun xizmat qiluvchi san'at turlarini yaratib berdi. Lekin teatr bu o'ziga xos bo'lib, unda biz real hayotdagi odamlarni ko'ramiz. Biz ularga yaqinroq his qilamiz va o'zimizning muammolarimiz va xursandchilik paytlarimiz hamda g'am, g'ussa, hasratlarni
biz yodga olamiz, eslaymiz. Okay, which one can be the best summary for the text? Let's listen. Keling endi matnni o'qib eshitib olsak va eng mos keladigan xulosani tanlaymiz aziz o'quvchilar. Unit 10, lesson 5, activity 2B. In a very good restaurant, we have a dinner that is specially cooked for us. In a canteen, we are served with standard portions of standard meal. And this is the difference between the living theater and the mass entertainment of films, radio and television. In the theater, the play is specially cooked for us. It is the ancient but ever useful parent of all entertainment in dramatic form. It is the magical place where man meets his image. Okay, dear pupils, which one can be the best summary? I think the third one, yes? Demak, agar siz ham shu fikrga qo'shilsangiz, uchinchi xulosamiz eng muvofiq xulosa hisoblanadi. Because it can express all the information and brief information about the text. Tekst haqidagi asosiy kerakli ma'lumotlarni shu uchinchi xulosadan bilib olishimiz mumkin aziz o'quvchilar. Okay? Let's move on exercise 2C. Keling endi ikkinchisi mashqiga qaraymiz. Read and answer the questions. Demak, o'qing va savollarga javob bering deyapti. Demak, bu ham aziz o'quvchilar o'zingizdan kelib chiqqan holatda javoblarni berishingizni talab etuvchi mashq. Do you agree with John Priestley? Demak, John Priestley'ning fikrlariga qo'shilasizmi? I hope yes. Okay, next. How do you understand the last sentence? It is the magical place where man meets his image. Demak, matnimizning oxirida berilgan quyidagi gapni siz qanday tushundingiz? Bu shunday bir sehrli maskanki, u yerda odam o'zining tasavvurlari bilan uchrashadi. Is it right? Yes, of course. We can see real things. Okay. Next. Exercise 3. Read and match. So, dear pupils, you should read the types of plays and you should match them with their definitions. Qadrli o'quvchilar, bu mashqimizda sizga bir qancha spektakl turlari berilgan. Siz shu spektakl turlarini quyida berilgan ta'riflariga moslashingiz talab etiladi. Okay? Let's read the types of plays. At first, then we can read the definitions. Keling, qadrli o'quvchilar, birinchi o'sha spektakl turlarini o'qib olsak. Plays for little children. Yosh bolalar uchun spektakllar. Next, who done it plays? Demak, bu turdagi spektakllar asosan o'g'irlik, biror bir jinoyat, qotillikni, demak, ko'rsatib beruvchi spektakllar hisoblanadi. Next, historical plays, tarixiy spektakllar, melodramas, melodramalar, domestic plays. Demak, oilaviy munosabatlarga asoslangan, bag'ishlangan spektakllar. Okay, let's read the definitions of them. A. Plays about relationships within a family. They may be serious or comic. Next, B. Plays that tell us about important events in the lives of well-known people in history. Next, C. Sentimental plays with exciting and sometimes shocking events. Next, D. Plays about bank robberies, murders, and etc. E. Plays that tell about real and fantastic events. Characters can be people and or animals. I'll give you some time to complete this task. Aziz o'quvchilar, sizga bu mashqni bajarish uchun biroz vaqt beraman. Okay, if you have done, we can check. Agar bajarib bo'lgan bo'lsangiz, keling tekshirib olamiz. Plays for little children. Which one? E, yes. Who done it plays? D. Okay. Historical plays. B.
melodramas. C. Domestic plays. A. You can write them down. Demek ularni aziz o'quvchilar yozib olishingiz mumkin. And you can check also your work. Ishingizni ham tekshirib oling. Okay, exercise 3C. Read and answer the questions. Demek berilgan savollarni o'qing va ularga javob bering. What type of role do you see yourself in? Siz qanday bir rolda o'zingizni ko'ra olasiz? Have you ever thought about the theater and the roles? Demak, teatrda va rollarda o'zingizni hech ham tasavvur qilib ko'rganmisiz? Okay, next question. What type of role do others see you in? Va boshqalar, ya'ni sizning do'stlaringiz, oila a'zolaringiz sizni qanday rollarda ko'ra olishadi? Ya'ni qanday obrazlarda ko'ra olishadi? Okay. Maybe romantic hero or heroine. Next. Detective. Okay. Baddie or comic character. King or gentle person. Next. Wise person. And the last one, animal. Great. So it's time to give you tasks for self-study, dear pupils. You should choose a topic and write a dialogue about it to perform a play. Qadrli o'quvchilar, siz biror-bir mavzu tanlab, u haqda dialog yozing va buni siz sahnadagi bir spektakl sifatida namoyish qilishingiz kerak bo'ladi. So dear pupils, today's our lesson is over. Protect others from getting sick and don't forget to wash your hands. See you next lesson. Goodbye. Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Sizlar bilan bugun 8-sinf davomida o'tilgan mavzularni baholi qudrat xotirlab chiqishga harakat qilamiz. Biz ikkita darsni ataylab o'tilgan barcha mavzularni takrorlashga, ular bilan bog'liq asosiy tushuncha va atamalarni eslab chiqishga ajratdik. Demak, boshladik. Dastavval o'quv yili boshida kun to'qmish dostoni bilan tanishgansiz. Kun to'qmish dostoniga oid asosiy atamalar tushunchalarini ko'rib o'tamiz. Demak, bu doston Ergash Juman Bulbul o'g'li tomonidan ijro etilgan versiyasi darsingizga parcha qilib kiritilgan. Shuningdek, dostonning asosiy qahramonlari Xolbeka va uning o'g'illari Mohiboy va Gurkiboy yodingizda bo'lsa kerak. Biz uni epigraf sifatida olganimiz Assalomu alaykum dorning og'ochi misrasi esa keyinchalik shu qadar mashhur bo'lganki, Rauf Parfi o'z she'rlaridan biriga epigraf qilib kiritgan. Doston ishqiy qahramonlik dostonlaridan biriga kiradi va barcha dostonlarda bo'lgani kabi, unda ham baxtli xotima, shakli jihatdan nasr va nazmda yozilishi va ko'plab dostonlarda uchraydigan holat
tush lavhasi borligi. Ular tushda bir-birini ko'rib, o'zaro o'ziga almashadi. Shuningdek, bu dostonda ibrat bo'lish mumkin bo'lgan ayrim misralar ham borki, uni ham eslavuchni lozim topdik. Biri qilichdan seskanmas botirning tani. Ya'ni haqiqiy botir qilichdan seskanib ketmaydi, qo'rqoqlik qilmaydi. Ikkinchisi uzoq yo'lda yo zaring bo'lsin, yo zo'ring bo'lsin. Ya'ni musofir odam safarga chiqqan paytda unda yo pul bo'lish kerak, yo uni kuchi bo'lish kerak degan ma'noni bildiradi. Keyin siz Mavlono Lutfiy ijodi bilan tanishgansiz. Mavlono Lutfiy Alisher Navoiyning xotirlashchi qabrdagi kanorda deb e'tirof etiladi va u Malikul Kalom so'z mulkining podshohi deb e'tirof etiladigan shoir hisoblanadi. Va u Zulusonay, ya'ni ikki tilda ijod qilgan shoir bo'lib, bizgacha yetib kelgan devon 33 ta nusxada. Shuningdek, sizga shoirning ayrim tuyuqlari va g'azallari berilgan. Eng mashhur g'azallaridan hattoki qo'shiq qilingan bu g'azal Sen san sevarim, xoh inon, xoh inonma. Qondur jigarim, xoh inon, xoh inonma. Hijron kechasi char hafalakka yetar, ey moh, oh saharim, xoh inon, xoh inonma. Bu g'azalni bilasizki, keyinchalik mashrab davom ettirgan tazmin yo'lida. Shuningdek, meni shaydo qiladirg'on bu ko'ngildir, bu ko'ngil. Xor rasvo qiladirg'on bu ko'ngildir, bu ko'ngil. O'qidayin qomatimizni qora qoshliklar uchun muttasil yo qiladirg'on bu ko'ngildir, bu ko'ngil degan g'azallari ham berilgan. Keyin nazarimda siz uchun eng murakkab mavzu bo'lgan aruz vazni o'tilgan. Hoynahoy bu mavzu siz uchun eng qiyin mavzu bo'lgan bo'lsa kerak. Aruz vaznida hijolar bo'g'inlarning cho'ziq bo'lishi, qisqa bo'lishi va o'ta cho'ziq bo'lishi muhim. Agar siz 7-sinfda barmoq vaznini o'tgan bo'lsangiz va unda misradagi turoqlarning guruhlanib takrorlanishi, bo'g'inlar miqdori teng bo'lishi muhim bo'lsa, aruz biroz murakkab, aruzda har bitta hijoning ust-must mos bo'lishi nazarda tutilgan. Masalan, Lutfiydan olamiz. Ayoqinga tushar har lahza gisu, masal durkum, charoq tubi qorong'u. Qarang, birinchi hijo qisqa, uning pastidagi birinchi hijo ham qisqa bo'lishi kerak. Keyingilari cho'ziq bo'lsa, keyingilari ham cho'ziq bo'lishi kerak. Ust-must aynan bir xil tush kerak. Va bu mafoilun mafoilun faulun qolipiga tushadi va shuningdek hazaji musaddasi mahzufda yozilgan she'r hisoblanadi. Keyin siz Alisher Navoiy haqida gaplashgansiz. Alisher Navoiy haqida har qancha gapirsak kam. Alisher Navoiy Xorotda tug'ilgan, Farididdin Attorning Mantiqut Tayr asarini yoddan olgan, Boyqaro bilan yaqin do'st bo'lgan, Hamsa asarini birinchi bo'lib turkiy tilda yaratgan va Chor devon tuzgan shoirdir. Uning tuzgan Chor devoni Xazoinul Maoni, ya'ni 4 ta turkiy devon ichiga qamrab olgan devoni eng mukammal devon hisoblanadi va unda mumtoz janrning 16 xilidan foydalangan. Sizda uning ruboiy tuyuq va farlari berilgan. Shu asnoda aytib o'tish kerakki, agarda ruboiy a shaklida qofiyalansa, taronai ruboiy deyiladi va Navoiyda taronai ruboiylar talaygiri. Agar ruboiy a shaklida qofiyalansa, bu xosai ruboiy deyiladi. Va siz har ikkala shakldagi ruboiyni Navoiy ijodida ko'rib o'tishingiz mumkin. Jondan seni ko'p sevarman, ey umra aziz. Sondan seni ko'p sevarman, ey umra aziz. Har neniki sevmak ondan ortiq bo'lmas. Ondan seni ko'p sevarman, ey umra aziz. Shuningdek, Navoiyning tuyuqlari va fardlari ham berilganki, bir fardini eslab o'tish lozim topdim. Kishay bin desa, dam urmag'il kim? Ul erur ko'zgu, chu ko'zgu tira bo'ldi. O'zga aybing zohir aylarmi? Agar birorta odam sening aybingni aytsa, sen unga gap qaytarma, so'zini qaytarma. Chunki u sen uchun bir ko'zgudir. Agar ko'zgu xarob bo'lib qolsa, boshqa ayblaring ko'rinmaydi degan. Keyingi mavzu Moxlaroyim Nodira mavzusi. Moxlaroyim Nodira Andijonda tug'ilgan, keyinchalik Marg'ilon hokimiga turmushga chiqqan va uning turmush o'rtog'i Umarxon Amiri Qo'qon xoni bo'lgandan keyin Qo'qonda yashagan shoir hisoblanadi. U Nodira taxallusidan tashqari Komila, mukammal, Maknuna, yashirin ma'nolarni bildiruvchi taxallislar bilan ham ijod qilgan. Sizga Nodiraning Doda keldim, ey Salovatin Sarvari, dodim eshit. Sen shahu men benavo,
lutfa ila faryodim eshit. Matlali g'azal berilgan. Shuningdek, vasluyin obod qildim, buzdi hijron oqibat. Sel g'amdin bu imorat bo'ldi vayron oqibat deb boshlanuvchi g'azallari berilgan. Lekin biz har doim Nodira deganda eng go'zal nafis she'riyatning muallifi bo'lgan, nafis she'riyatning egasi bo'lgan shoirani tushunamiz. Va Nodira aytadiki, muhabbatsiz kishi odam emasdir, gar odamsan, muhabbat ixtiyor et. Keyingi mavzu sifatida G'afrug'ulon o'tilgan. Biz sizga suratlar orqali G'afrug'ulon bilan bog'liq ma'lumotlarni berishga harakat qildik. Siz ko'rib turgan birinchi suratda to'g'ri topdingiz, shun bola asari muallif ekanligiga. Ikkinchi suratda mening o'g'rigina bolam hikoyasining muallif ekanligi ishora qilyapmiz. Keyingi suratda vaqt she'riga, soat rasmi bilan, keyingisida yodgor filmiga va orqali G'afrug'ulon yaratgan yodgor qissasiga ishora qilyapmiz. Va keyingisi uning o'z o'g'liga bag'ishlab yozgan sog'inish, kuzatish she'rlari haqida fikr yuritmoqchimiz. Vaqt she'rida u g'uncha ochilguncha o'tgan fursatni kapalak umriga qiyos etgulik deydi. Ya'ni bir g'uncha ochilgungacha bo'lgan vaqt xuddi kapalakning umriga o'xshagan qisqagina muddat, lekin ana shu qisqa muddatlar katta ishlar qilishga sabab bo'lishi mumkin deydi. Yoki bo'lmasam, kechqurun osh issak bir nasiba kam. Qo'msayman birovni, alla kimimni. Doimo ishonchim mahkam bo'lsa ham, ba'zan vasvasalar bosar dilimni deydi. Ya'ni ota sifatida u odatda o'zbek xonadonlari kechki ovqat paytida hamma jamuljam bo'ladi. Va mavoda kimdir bo'lmasa, uning o'rni aynan kechki payt bilinishini va u kechqurun osh tuzgan paytda bitta nasiba egasi kamligini, urushga ketgan o'g'lini sog'inayotganligini shu orqali ifodalab beradi. Keyin siz bilan Oybek haqida gaplashilgan. Oybekning sizga ikkita she'ri berilgan va biz ana shu ikkita she'rga ikkita surat orqali ishora qilyapmiz. Biri bir o'lkaki tuprog'ida oltin gullaydi, bir o'lkaki qishlarida shivirlar bahor, bir o'lkaki sal ko'rmasa quyosh sog'inar deydi. Ya'ni yaqinda o'zingiz ham ko'rib o'tdingizki, bahor bo'lishiga qaramasdan bizda qor yog'di. Yoki aksincha, qish bo'lishiga qaramasdan xuddi bahordek iliqlik bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa, yana bitta she'ri, namatak she'ri. Nafis chayqaladi bir tup namatak, yuksakda shamolning belanchagida, quyoshga ko'tarib bir savat oq gul va qorla o'shaygan qoya labida, nafis chayqaladi bir tup namatak deydi. Demak, bu qaysidir ma'noda Oybekning o'ziga ham qiyoslanishi mumkin. Keyin siz Maqsud Shayxzodaning ijodi bilan tanishgansiz. Maqsud Shayxzoda asli Ozarbayjonda tug'ilgan va O'zbekistonda yashagan ijodkor hisoblanadi. Maqsud Shayxzodaning bizgacha ko'plab asarlari, Toshkent noma degan she'ri, shu jumladan yoki bo'lmasam Jaloliddin Manguberdi dramasi yetib kelgan. Siz ana shu Jaloliddin Manguberdi degan dramani darsingizda barcha shaklida o'qib o'tdingiz. Jaloliddin Manguberdi mo'g'ullarga qarshi kurashgan Xorazm shohning o'g'li bo'lgan, so'nggi Xorazm shoh bo'lgan, tarixda eng matonatli, eng jur'atli, jasoratli inson sifatida qolgan va siz qo'shiq sifatida tinglayotgan misrangizni ham shu orada eslab o'tishga harakat qildik. Ulug'vor niyatlarga kor qilmas ajal, kim yurtdan yovni qulsa, men durman o'shal. Demak, u aytadiki, Jaloliddin Manguberdi tili bilan aytilyaptiki, agar kim mamlakatidan dushmanni qo'yayotgan bo'lsa, o'sha menman deydi. O'quv yili oxirida esa, ya'ni ikkinchi choraklarning oxirlariga kelib, siz tragediya janri haqida nazariy ma'lumotga ega bo'lasiz. Tragediya janri haqida keling qisqacha gaplashib o'tamiz. Tragediya janri qadimgi Yunonistonda paydo bo'lgan janr bo'lib, u may va xushchaqchaqli xudosi Dionis sharafiga bag'ishlab o'tkaziladigan tadbirlar bilan bog'liq. Hayratda qolarli joy shundaki, tragediya so'zining ma'nosi echki qo'shig'i degani. Va ko'pincha o'quvchilar echkiga buning qanday aloqasi bor deb savol berishadi. Demak, u echki so'yib qilingan turli xil xushchaqchaqli o'yin kulgilar bilan bog'liq deyiladi. Echki terisini yopinib ko'rsatilgan tomoshalar bilan ham bog'lanadi. Va qadimgi Yunonistonda paydo bo'lgan bu janr eng oliy janr hisoblangan va uning qahramonlari faqat xudolar, bosh qahramon sifatida shohlar olingan. Janrning otasi Esxil hisoblanadi.
Ва трагедия жанрни узги хас джихатнима. Трагедия да албатта фаджия болиш керек. Лекин окучилар шуну билинки, фаджия дегани хар доим хам бирор инсонни вафот этиши болавермайди. Фаджия деганда шунчаки бир инсонни вафотидан кўра кўпроқ кегироқ тушунча тушунилади. Трагедия деганда бирорта тузатилмайдиган хато, орқага қайтмайдиган йўл ёки бирор бир бутун инсоният умумбашарий қадриятларнинг бузилиши, умумбашарият тарафидан қабул қилинган қадриятларнинг топтолиши, поймол қилиниши ko'proq fojia deb qaraladi. O'zbek dramaturgiyasida birinchi bo'lib fojia yaratgan odamlarning biri Padarkush Behbudiyning Padarkush dramasi hisoblansa, yana biri Abul Fayzxon dramasi hisoblanadi. Abul Fayzxon dramasida Fitrat Abul Fayzxon degan podshoh haqida, Ashtarxonilarning so'nggi hukmdori bo'lgan shoh haqida hikoya qilsa, Behbudiy Padarkushida o'qimagan bolaning holi, ya'ni agarda siz farzandingizni o'qitmasangiz unga yetarlicha bilim bermasangiz, bu qanday oqibatlarga olib kelishi mumkinligi haqida hikoya qiladi. Shuningdek, bizning dramaturgiyamizda Mirzo Ulug'bek tragediyasi ham she'riy shaklda yozilgan tragediya ham mavjud. Qadrli o'quvchilar, dars yakunida sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchi edim. O'tilgan mavzulardan qaysi asarni eng qiziqarli, ibratli deya olasiz? Siz mana shu o'quv yilining yarmi davomida bir necha asarlar bilan tanishib chiqdingiz va mana shu asarlarning ayrimlarini siz to'liq shaklda o'qigan bo'lsangiz, ayrimlardan faqat parchalarini o'qidingiz. Qaysi parchalarni o'qigandan keyin uning to'liq variantini o'qishga qiziqib qolgansiz? To'liq variantini o'qigingiz kelgan yoki aynan qaysi asarni o'qib chiqqandan keyin uni boshqalarga ham, yaqinlaringizga ham tavsiya qilgan bo'lardingiz? Shuning bilan sizlarga ajratilgan vaqtimiz tugadi. Qadrli o'quvchilar, adabiyot olamiga qilgan sayohatimiz hozircha tamom. Xayr, salomat bo'ling. Kelajakning top 10 ta kasblari: urbanist, shaharsozlik bo'yicha mutaxassis. Aholining o'sib borishi avtomatik tarzda shaharlarning kengayishiga olib keladi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, 2025-yilga kelib, shahar aholisi 77%ga, 30 ta eng ulkan megapolislarning aholisi esa 27%ga oshishi bashorat qilingan. Megapolislarning rejalashtirish, qurilish va xizmat ko'rsatish sohalaridagi qulay shahar muhitini yarata oladigan mutaxassislarga bo'lgan talab katta tezlikda o'sib boradi. Biotexnologiya va biomuhandislik mutaxassislari. Shubhasiz, biotexnologiya va biomuhandislikning global ahamiyati sezilarli darajada oshishi kutilmoqda. Hozirdanoq sun'iy organlarni yaratish, ularni ko'chirib o'tkazish, protez oyoq-qo'llarni yaratish inson salomatligining ajralmas qismi bo'lib qoladi hamda kelajakda ularning imkoniyatlari va qo'llanishi faqat oshib boradi. Muqobil energetika sohasi mutaxassislari, yer yuzidan qazib olinadigan tabiiy resurslari hajmi tugab borar ekan, qobil manbalardan olinadigan energiyaning ahamiyati mutassil o'sib boradi. Yevropa ittifoqining rivojlangan davlatlari hamda AQShning Kaliforniya shtati 2020-yilga kelib energiyaning 20%ini muqobil energetika orqali olishga o'tmoqdalar. Ushbu sohadagi quyosh, suv to'lqinlari, shamol energetikasi mutaxassislari haqiqatdan ham quyosh, suv va havodek zarur bo'ladilar. Avtomatlashtirilgan texnologik tizimlarning operatori va texnologi kelajak ishchisi birinchi navbatda murakkab avtomatlashtirilgan tizimlarning ishlashini tushunadigan mutaxassis ko'z oldimizga keladi. Katta hajmdagi mexanizmlarning faoliyati uchun zarur bo'lgan muhandislik bilimlari va ta'mirlash ko'nikmalarining uyg'unligi aks etgan ushbu mutaxassislar nafaqat hozirgi kunda dolzarb, balki 10 yildan keyin hamda ularga bo'lgan talab kamaymaydi. Oziq-ovqat sanoati mutaxassisi: yer yuzi aholisi soni ko'payib borar ekan, oziq-ovqat xavfsizligini dolzarb ahamiyatga ega bo'lib qolmoqda. Biz kundalik iste'mol qiladigan oziq-ovqatlarning tabiiy va sifatli bo'lishi malakali agronom va biolog mutaxassislarining yetishib chiqishi bilan bog'liq. Agar mazkur sohalardan biri sizni qiziqtirgan bo'lsa, keyingi dajestlarimizda har bir soha haqida batafsil yoritilgan ma'lumotlarni top 10 kasblar hashtagi ostida yoritib boramiz. Здравствуйте, дорогие ребята. Как самочувствие, настроение? Я уверена, у вас все замечательно. Я очень рада встрече с вами. Начинаем урок литературного чтения. Надеюсь, вы приготовили учебники, тетради, ручки. Откройте, пожалуйста, тетради, запишите число
и новую тему урока. А говорить мы сегодня с вами будем об основных вехах жизни и творчества Джозефа Рэдьярда Киплинга. Заглянем в его творческую лабораторию, познакомимся со стихотворением «На далекой Амазонке». Итак, Джозеф Рэдьярд Киплинг – английский писатель, поэт и новеллист. Родился Джозеф Рэдьярд Киплинг 30 декабря 1865 года в городе Бомбее в Британской Индии в семье искусствоведа. Отец его – Джон Локвуд Киплинг был профессором местной школы искусств. Он преподавал уроки скульптуры. Мать Киплинга, Алиса Макдональд Киплинг, была домохозяйкой, занималась воспитанием детей и отличалась особым остроумием. Именно родители оказали большое влияние на формирование литературных взглядов будущего писателя. Имя Рэдьярд, как полагают исследователи творчества писателя, он получил в честь английского озера Рэдьярд, где познакомились его родители. Ранние годы, полные экзотических видов и звуков Индии, оказались самыми счастливыми в жизни будущего писателя. В возрасте 5 лет Рэдьярда вместе с его 3-летней сестрой родители отправляют в пансион в Англию. В 12 лет родители устраивают Рэдьярда в Девонское военное училище, надеясь, что после его окончания он поступит в престижную военную академию. Но состояние здоровья, а точнее близорукость, не позволило Киплингу избрать военную карьеру. В 1882 году, в возрасте 17 лет, Киплинг возвращается в Индию и принимается за работу журналиста. Он работает корректором в издательстве в Лагоре. И вскоре один за другим начинает издавать свои рассказы, новеллы, романы и поэтические произведения. Здесь, ребята, я бы хотела, чтобы мы с вами вспомнили о городе Лагор. Этот город в 19 веке принадлежал Британской Индии, а в настоящее время этот город находится на территории современного Пакистана. Запомните, пожалуйста, ребята. В 1896 году Джозеф Рэдьярд Киплинг предпринимает путешествие, большое путешествие по Азии, Америке, а позднее по Африке и Австралии. Это путешествие дало богатый материал для его будущих произведений. И по возвращении из путешествия писатель издает свои книги, принесшие ему мировую славу. Это книга «Джунгли», вторая книга «Джунглей», просто сказки, поэтические сборники под названием «Семь морей» и «Белые тезисы». Произведения Джозефа Рэдьярда Киплинга были переведены на многие языки мира. И мы с уверенностью можем сказать, что на книгах, на произведениях Киплинга воспитано не одно поколение детей. В 1907 году писатель был удостоен Нобелевской премии по литературе. Джозеф Киплинг умер 18 января 1936 года в Лондоне от гастрита.
то есть болезни желудка. Таким образом, ребята, мы вплотную подошли к истории создания стихотворения на далекой Амазонке. В 1900 году Джозеф Рэдьярд Киплинг сочинил стихотворение «Откуда пошли армадилы». Спустя несколько лет строки Киплинга на русский язык переложил известный детский писатель и поэт Самуил Яковлевич Маршак, дав стихотворению романтическое название «На далекой Амазонке». На русскую версию была положена музыка. И сейчас мы с вами послушаем эту песню в исполнении Сергея и Татьяны Никитиных. Но прежде чем, как мы начнем прослушивание этой песни, я бы хотела вас попросить послушать эту песню очень внимательно, поскольку далее мы с вами будем работать по содержанию текста этой песни. Пожалуйста, ребята. На далекой Амазонке не бывал я никогда, никогда туда не ходят иностранные суда, только Дон и Магдалина, быстроходные суда, только Дон и Магдалина ходят по морю туда. Из Ливерпульской гавани всегда по четвергам суда уходят в плавание к далеким берегам. Плывут они в Бразилию, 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 и я хочу в Бразилию к далеким берегам. Только Дон и Магдалина, только Дон и Магдалина, только Дон и Магдалина ходят по морю туда. Никогда вы не найдете в наших северных лесах длиннохвостых ягуаров, броненосных черепах, но в солнечной Бразилии, Бразилии моей, такое изобилие невиданных зверей. Из Ливерпульской гавани всегда по четвергам суда уходят в плавание к далеким берегам. Поплывут они в Бразилию, в Бразилию, в Бразилию, и я хочу в Бразилию к далеким берегам. Только Донна Магдалина, только Донна Магдалина, только Донна Магдалина будут полны туда. Но в солнечной Бразилии, Бразилии моей, такое изобилие невиданных зверей. Увижу ли Бразилию, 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 увижу ли Бразилию до старости моей. Из Ливерпульской гавани всегда по четвергам суда уходят в плавание к далеким берегам. Плывут они в Бразилию, в Бразилию, в Бразилию, и я хочу в Бразилию к далеким берегам. Только Донна Магдалина, только Донна Магдалина, только Донна Магдалина. Замечательное исполнение, прекрасные слова, жизнеутверждающая мелодия. Не правда ли, ребята? А теперь, ребята, для того, чтобы узнать, проверить, насколько хорошо вы восприняли звучащую речь, решим кроссворд. По горизонтали. Первое. Название гавани, откуда суда уходят в плавание. Второе. Название дня недели, когда суда уходят в далекое плавание. По вертикали, ребята. Второе. Пресмыкающееся, которое автором образно охарактеризовано в стихотворении эпитетом «броненосное». Здесь я хочу перевести слово «пресмыкающееся» на узбекский язык. Судралеп юручеляр. Третье. По вертикали. Название быстроходного судна. Четвертое. По вертикали. Название государства,
берегам которого направляются быстроходные суда. Пятое по вертикали – хищное млекопитающее животное из семейства кошачьих – пантера. Здесь я хочу перевести слово «млекопитающее» на узбекский язык – «сут имзаучеляр». Вот, ребята, перед вами сам кроссворд. Я очень надеюсь, что вы будете решать его внимательно, с толком. Справились? А теперь давайте проверим. Итак, государство, к которому направляются быстроходные суда. Бразилия. День недели, название дня недели, когда быстроходные суда отправляются в плавание. Название гавани, откуда быстроходные суда отправляются в плавание, Ливерпульская. Название быстроходного судна, Магдалина. Название животного из семейства кошачьих, пантера, ягуар. У вас тоже так? Правильно. И пресмыкающееся, которое автором охарактеризовано эпитетом броненосная, это черепаха. Ребята, молодцы. Если есть ошибки, исправьте, пожалуйста, в тетрадях. Вы славно поработали. Наш урок подходит к концу. И в качестве задания для самостоятельного выполнения я бы хотела дать вам выучить наизусть стихотворение Джозефа Рэдьярда Киплинга «На далекой Амазонке». А завершить наш урок я бы хотела словами великого узбекского поэта, мыслителя и государственного деятеля Алишера Наваи. «Нет друга милее книги». Дружите, ребята, с книгой и будьте здоровы. Берегите себя и своих близких. До новых встреч!